Oğlum, kel yaxşısı. Men senga kapilka sovg'a qilaman. Sen o'zing mana shu kapilkaga pul yig'asan va yig'ilgan pulga senga kerakli narsalarni olib beramiz. Nima deysan? Kelishdikmi? Kelishdik. 5 tasha. Ana, senga bu. Sizlarni avval ko'rmagan ekanman. A, yangi ko'chib keldik bu yerga. Nomada bankda ishlamaysizmi? Aha. Siz haqingizni eshitganman. Sizga bitta savolim bor. Ba'zilardan karta raqamini so'rasam, o'zim teraman deydi. Tavba. Hammaga ham bu terminalni beraversam, buzilib qoladi-ku. Shunga siz nima deysiz? Albatta xaridor haq. Agar ular PIN kodni o'zim teraman desa, siz hech ham ajablanmang. Ko'pincha boshqalarning oldida o'zini PIN kodini oshkor qiladiganlarga ajablaning. Chunki ular o'zlarining sarmoyalarini xavf ostiga qo'ygan bo'lishadi. Obbo, hamma kelishib olganmi? Mana, teraverasizmi? Rahmat. Sog' bo'ling. Ketdi. Yur o'g'lim. Dadasi, oilalarni hisob-kitob qilamizmi? Ha. Qandaydir rejangiz bormidi? Albatta. Moliyaviy savodi bor odam rejasiz yurmaydi degan edi Anvar Mahmudovich. Qoyil, ana endi haqiqiy bankirning xotiniga o'xshadingiz lekin. Rahmat, aziz. Tan olish kerak. Yur xoningga kiramiz. Jamila, o'qishingda muammo yo'qmi? Yo'q, aka, hammasi yaxshi. Yaxshi. Xo'sh. Yangi uydan keyin oilaviy budjetni tiklashimiz kerak. Men esa go'zalligimni tiklashim kerak. Tiklashingiz kerak. Obbo. Shu paytda nima bo'ldi ekan, tushunmadim. Kim bo'lishi mumkin? Mashinangiz baloni kimga xalaqt qildi ekan? Ba'zida hayotda shunday ko'ngilsiz voqealar ro'y berib turadi. Bu voqealar sizga moliyaviy zarar keltirishi mumkin. Tabiiy ofatlar, kasallikka chalinish, transportingizni buzilishi yoki kimdir to'satdan baloningizni teshib ketishi. Dadasi, bu ishni ertaga albatta surishtiramiz. Mashinangiz balonni teshgan noinsofni topamiz. Mayli. Oylikni taqsimlaymiz. Bu oyda qanday rejalaring bor? Tush, lak, yana shunaqa degandek. Yo'q, bu narsalarni gapimni pulga olmoqchiman. Siz meni telefonimni yangilab bering. Qani, hisob-kitob qilaylikchi. Demak, budjetni bir nechta hamyonlarga bo'lib chiqamiz. Mana bu pul oilaviy budjet uchun 15%. Bu moliyaviy yostiqcha uchun 15%. O'g'limiz ta'lim uchun 10%. Bu pul oziq-ovqatlar uchun 30%. Manavi sog'liq uchun issiq jonmiz. Voy. Hozir kim kasal bo'ladi, dadasi? Qizimisiz? Xo'p, nima desang shu. Bo'ldi. Bu oyda unda salomatlik uchun pul ajratmaymiz. Uning o'rniga transport xarajati uchun ajratamiz 10%. Balonni yamashimiz kerak axir. Asabim buzilib ketyapti. Yana nima qoldi? Dam olish, sayohat va mehmondorchilik uchun ham alohida hisob-kitob qilamizmi? Albatta, 20%. Mana shu narsa bilan pul tamom. Dadasi?